네. 면 축구시는 네. 이겸만. 아, 저는 아 이게 저는 그런 거예요. 키링민 스기 춘트르 비라만. 민우춘 우 어디 고슈트. худ мол чучга ёки урда гўштдик. Ит гўштни еган одамлар. Турмуш қурган бўлармидингиз? Чонин босаг эл қоғасимда. Тобора кўп сондаги жанубий кореяликлар ит боқишмоқда. Ит гўшти жамиятни ҳозир 2га бўлиб қўйган. İki xil qarashdagi koreyslarning bahsi. Go'shtlarning turi ko'p. Hammasi protein manbai. Mol, cho'chqa, tovuq va o'rdak. Tanlov ko'p. Nega Janubiy Koreya it go'shtini yeyishga ruxsat berishi kerak? Chunki it go'shtiga qarshi odamlar g'arbning ta'siriga tushgan odamlar. Ular vahshiy, yovvoyi bo'lib ko'rinishdan qo'rqishadi. Kimdir seni yeb turgan narsangdan qaytarmoqchi bo'lsa, odamlar buni yoqtirmaydi. Man banbar irokko, dan sami mokji ma라고 되는 순간, 그것은 어, 그건 아닌데라고 오히려 느껴지는 경우들이 되게 많다고 느껴지는 거거든요. Koreya go'sht sanoati hozir legal mahkumlikda qolgan. Itboqarlik hukumat ma'qullagan ro'yxatda. Ammo it go'sht savdosi boshqarilmaydi. Bu chigim uri toraya tangani kenni. Yoshlariki ko'proq uy hayvoni deb qaraydi. Oldinlari kuchuk boqilgan va itga quyondek qaralgan. Bu madaniyatimiz bir qismi. Ko'p keksalar hamon tirik va ular bizning jamiyatimiz a'zolaridir. Ko'ksamdirdo yojonni isaverel kusonganen dege manun kusonganderinde. Uriga kangajiri bo'lmanso kuchuklar bizga yoqimtoy ko'rinadi. Ayrimlarga cho'chqa yoqadi. Ammo cho'chqaga bog'liqlik, itga bog'liqlikdek kuchlimi? Fikrimcha ikki hayvonga munosabat ikki xil bo'lishi kerak. Daruning bangshikdo 충분히 다를 수 있다라고 생각합니다. 2017년 부연 마을에서 2개 이리 고슈트 바자르 yapıldı. Ama hamon 100 minlab itler go'shtga boqilyapti. Bu biz uchun hayotiy muhim masala. Biz savdomiz yo'q qilinishiga yo'l qo'ya olmaymiz. Bolaligimda bozorda itni osib go'shtni maydalanayotganini ko'rib shokka tushganman. Bu men uchun kuchli ruhiy zarba bo'lgan. Ko'rganim kengangi zaninan mosubiro irke qoron. Itlar ertalab shafqatsiz osiladi va go'shtga maydalanadi. Biz so'yilayotganini eshitib turamiz. Kuchuk shafqatsiz so'yilishini bilganimdan keyin ahvol yaxshilanmaguncha it go'shtini yeyishni to'xtatish kerak deb o'yladim. Bog'ir piroga aytsanlarga,라고 생각하고 있어요. Kugo kengangi jega dongiyaning gojo. Men fikringizga to'la qo'shilaman. It go'shti yeydiganlarni hurmat qilaman, ammo it go'shti sanoati to'la nazorat qilinishi kerak. Suksanoburo, jomma jedero injongul padaya. Biz bir kelishuvga erishishimiz lozim. Qattiq gigiyena talablari joriy qilinishi kerak. Vaqt o'zgaryapti. Biz bir-birimizni hurmat qilsak, o'rtadagi kelishmovchilikni yengib o'tishimiz oson bo'ladi.